Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Bugun men sizlarga elif ko'zli qizlar uchun makiyaj ko'rsatmoqchiman. Linzani silkasini opisaniyada qoldirganman. Bemalol ochib narxini ko'rishingiz mumkin. Bu MAC firmasining primer bazasi, Painterly deb yozilgan rangi, ya'ni pushtirang hisoblanadi. Shuni ko'zlarimni ustiga qosh bilan birga qilib surtib olaman. Alles meine Schuld lelele. Ich will leben doch das Geld durch mich um lelele. Yapon qizlari qovoqni kattalashtirish uchun ishlatadigan skotchni olib, kiprik yopishtiruvchi klei bilan ko'zlarimizni ustiga yopishtirib olamiz. Qovoqni ustiga bukiladigan joyiga va o'rta qismiga bu skotchni joylashtirish kerak, bo'lmasa yaxshi o'zini effektini ko'rsatmas ekan. Buni men bir necha marta harakat qilib ko'rib, keyin oxiri o'xshatdim va tushunib yetdimki, buni faqat o'rtadan tekis qilib yopishtirish kerak ekanligini. Bo'lmasam qishiq qilib qo'yishi mumkin ekan. Mana ko'rib turganingizdek qishiq bo'ldi. Buni olib tashlab, hozir men o'rtadan yopishtirib chiqqanman. Mana ko'rib turibsizlar. Ju boshqacha bo'ldi. Ko'zlarim ochildi. Temperamento. Ich war jahrelang auf der Suche nach dir und ich frag mich, wo du warst. Denn ich dachte, alle Frauen wären süß und bitter, so wie Mousse au Chocolat. Mana ikkinchisini ham qo'yishni ko'rsatyapman. Bunisi ancha tushunarliroq bo'ladi. Qovoqni bukiladigan joyiga tekis qilib yopishtirib qo'yaman. O'shanda ozgina ochiladi ko'zim. Mana. Bunisi ancha o'xshagan. Balki qo'lim keyinchalik o'rganib ketishi mumkindir. Endi bu skotchni ustidan ten surtish obязательный, chunki qovoqlar bir-biriga yopishib qolmaydi klei orqali. Ochilib yopiladi bemalol. Endi bardovi ten bilan qovoq ustini chizib chiqamiz. Chiroyli qilib o'sha bukiladigan joyi orqali va undan sal ochiroq rang bilan ustini yedirib chiqamiz, yoyib. Endi qora ten bilan bardovini pastki qismi orqali liniya chizib chiqamiz. Chunki переход bo'ladi shunaqa qilsa va yanada ko'zlar kattaroq ochilishini ta'minlab beradi. Bye bye under eye deb nomlangan konsiler orqali o'sha ko'zni och tomoniga, ya'ni mana bu hozir ko'rib turibsizlar, konsiler surganman. Mana shunaqa qilib chizib chiqamiz. Lishni to'q rangli tenlarni yopadi. Va zar bilan ko'zimni ustini bo'yab chiqqanman, o'sha och rangli joyini. Va yanada yaltirog'i kattaroq bo'lgan zar ten bilan ustidan yana surtib yedirib chiqqanman. Endi koричневый eng to'q rangli yoki bo'lmasam bardovi rang bilan ko'zni qovoqlarning ustini yanada to'qlashtiramiz va yedirib chiqamiz. Va yana qora ten bilan ustidan bo'yab chiqamiz, chunki boya zarlar ustini yopib qolgan edi va rastushovat qilgan vaqti ozgina o'chdi. Endi o'sha rastushovat qilgan kistichka orqali ustidan yana yedirib chiqaman va shimmer rangli, to'g'ri
shimmerli yaltiroq seri rangli nima bilan ten bilan o'sha liniyani ustini bo'yab qoplab oldim. Endi yuzimni har xil zarlardan tozalab olib, primer surtib olganman bu yerda. Man kistichkaga Anastasia Beverly Hills'ni setting spreyini sepganman. Bu makiyaj yakunida sepiladigan sprey hisoblanadi. Makiyajni yaxshi ushlashi uchun. Bu narsani qilganim sababi tonalli kremni yaxshi yotqizishiga va hamma produktani kistichka ichib yubormasligiga yordam beradi. Tonalli kremim Huda Beauty firmasini tonalli kremi juda ham yaxshi mattavi yog'li yuzlar uchun va kombinirovani yuzlar uchun juda ham yaxshi. Lekin bu вечерний тональный крем hisoblanadi, juda ham plotniy pokrityasi. Bu esa Bye Bye Under Eye deb nomlangan konsilerdan ko'zlarimni tagiga va korreksiya qilinadigan joylarga asitleniya berdim ozgina. Har xil qora dog'larni, ya'ni qora dog' emas, qora ko'zni quruqlarini yopishga yordam beradi. Dog'larni ham, kстати, shu konsiler juda yaxshi yopadi, umuman ko'rsatmaydi. Bu Huda Beauty tonalli kremi ham juda ham plotniy bo'lgani uchun любой dog'ni, yuzdagi dog'ni yopadi. Endi qoshlarimni forma qilib, afarniyat qilib olaman. Qoshlarimni qalam bilan afarniyat qilib olganimdan keyin qalamni keyingi tomonida o'zini shotkachasi bor, shu shotkacha bilan yedirib chiqib, keyin konsilerli qalamcha yordamida tagini, qoshlarni tagini asvetlyat qilib, lishni narsalarni yopadigan shaklga keltiramiz. Ya'ni lishni qalam chiqib qolgan bo'lsa, shu joylarni to'g'rilab yuboradi. Endi bu gel qosh uchun, qoshni tarab chiroyli qilib kuni bo'yi ushlab turadi. Bu esa zelenli, ya'ni yashil rangli qalam LA Girl firmasiniki, judayam yoqdi, judayam yumshoq ko'z uchun. Bu qalamni ko'zlarni vodniy liniyasiga ham surtib olamiz. Bizga насыщенный зелёный rang kerak bo'lgani uchun polnisda surtish kerak bo'ladi. Va kistichka yordamida ko'zni pastki tomonidan chiziq chiqaramiz, ikki tomonga qaratib ko'zimizni yanada uzunroq va latofatliroq qilib ko'rsatishga yordam beradi. Kistichkaga ham shu zelenli rangdan surtib olamiz. Endi siz xohlagan rangingizni surtishingiz mumkin. Juda ham muhim emas, bu yashil rangni surtish fioletovi bo'ladimi, ko'k rang bo'ladimi, farqi yo'q. Qanaqa rangni xohlasangiz, o'sha rangdan surtsangiz bo'ladi. Ana endi Revolution Luxury Baking Powder deb nomlangan banana rangli pudradan surtib olamiz. Bu pudra mattavi qiladi. Kun davomida mattavi qilib tutadi. Gigi Gorgeous deb nomlangan bizni shu nima deydi, rumyanamizni yuzimizga, yonoqlarimizni yablochkasiga, olmacha tomoniga, ya'ni surtib chiqamiz. Va Benefit'ni highlighteri bor, jitki highlighter, shuni yuzimga man surtganman. Xohlasangiz siz teniviy highlighter sursangiz ham bo'ladi, farqi yo'q. Qanaqa xohlasangiz, qanaqa produktda bo'lsa sizda, o'shani sursangiz bo'ldi. Hammasi bir xil effekt beradi menimcha. Das Geld die Rolli alles mein. Das Geld die Rolli alles mein. Ich hab mir 1 Million Dollar smile. Das Geld die Rolli alles.
Temperament als die Gang. Alle gucken, wenn du tanzt, weil du brennst. Du bist der Strick um mein Hals und ich häng. Feuer, wenn du tanzt und wir brennen, denn du hast mehr Temperament als die Gang. Alle gucken, wenn du tanzt, weil du brennst. Du bist der Strick um mein Hals und ich häng. Temperamento. Ich war jahrelang auf der Suche nach dir und ich frag mich, wo du warst. Denn ich dachte, alle Frauen wären süß und bitter, so wie Mousse und Schokolade. Baby, du bist Karamell, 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 Karamell. Es muss einfach unmöglich sein, dich zu lieben, denn mein Schatz, ich seh keine Möglichkeit, dich mehr zu lieben, als ich dich hasse. Und ich laufe vor dir weg, hab mich längst vor dir versteckt. Doch es ist wahr, wenn alle Stricke reißen, bist du da. Doch heute fahren wir im Cadillac auf dem Ocean Drive. Meine Username ist Nahan. Контуринг қылып болдик. Енді навбат туш билан киприк остидан чиқиб турган ва пудра тейган, тональный крем тейган киприкни қорайтириб, ўзимизни ўша ёпиштирилган кипригимизга уйғунлаштиришга ҳаракат қиламиз ва пастки линиядаги киприкларни ҳам бўяб оламиз. Шу билан макияжим тугади. Rüsselsheim, Schüsse fallen wie gewohnt. Okay. Stammspieler wie Benzema, ohne Mensa Bra. Zahl den Benzer Bar, 150 Grad. Just tanzen vor der Kamera. Yeah.